Assalomu alaykum. Shukrli lazalarda siz bilan yana didorlashib turibmiz. Assalomu alaykum. Biz tarixiy savol ko'rsatuv orqali yana o'tmish manzaralarga nazar tashlaymiz. Bundan bir asr muqaddam Abdulla Uloniy tarbiyani kimlar qilur? Qanday qilinur degan savolga birinchi uy tarbiyasi. Bu ona vazifasidir degan edi. Demakki, jamiyatda ikkinchi pog'onaga tushirilmagan, ro'zg'or tashvish bilan ko'milmagan, ilmga, uyg'oqlikka rag'bati bor ayollargina Uloniy orzu qilgan tarbiyani uddalay olishadi. Biz gapni bekorga tabiatning nozik xilqatlari bo'lgan ayollardan boshlamadik. Zero bugungi mavzuyimiz Turkiy ayollarning o'tmishi, tarixi va buguni haqida bo'ladi. Bu yo'lda bizga albatta mutaxassislarimiz yordam beradi. Avvalo mehmonlarimizni teletomoshabinlarimizga tanishtirib o'tsak, xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. G'aybulla Boboyorov, tarix fanlari doktori. Xumora Fozilova, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Milliy Arxeologiya Markazi kichik ilmiy xodimi. Mushtari Abdullayeva, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Arxeologiya Milliy Markazi kichik ilmiy xodimi. Farhod Maqsudov, tarix fanlari doktori. Yana bir bor barchangizga xush kelibsizlar deymiz. Bugungi mavzumiz barchaga tanish. Avvalo shu Sharq ayollari, xususan Turkiy ayollarning ilk kechmishidagi jarayonlardan boshlasak suhbatimizni. Marhamat Farhod aka. Juda qiziqarli tarixiy savol. Gap shundaki, O'rta Osiyoda shakllanib rivojlangan va bugungi kunda yashnayotgan turkiy sivilizatsiya tarixida ayollarning o'rni beqiyos bo'lgan. Turkiy qavmlar qadimdan ham o'troq dehqonchilik madaniyatini, ham ko'chmanchi chorvadorlik madaniyatini, xo'jalik tarzini, ya'ni iqtisodiyotini yuritgani uchun bu masala juda ham qadimgi davrlarga borib taqaladi va hayotning, o'tmishning barcha sohalarini qamrab oladi. Ayol masalasi turk sivilizatsiyasini, turkiy sivilizatsiyasini hamma jabhalarida bor, mavjud. Misol uchun eng qadimgi davrlardan arxeologik izlanishlarning natijalariga qaraydigan bo'lsak, eng qadimgi davrlarda yurtimiz hududida o'sha 500 ming yil, ya'ni yarim million yil oldin ilk inson odim otgan bo'lsa bu yerga, o'sha davrdan boshlab ilk inson jamoalarida, ya'ni inson jamiyatida erkak va ayol, ya'ni jinsiy holatga qarab turib, o'sha jamoaning bajaradigan mehnatida, ishida bo'linish o'rtaga chiqqan. Bo'linish degani mehnat taqsimoti. Arxeologik manbalarga qarab aytish mumkinki, bir nuqtaga kelganda qadimgi ota-bobolarimiz jamiyatida ayollar ma'lum mehnat turlari bilan shug'ullana boshlagan, erkaklar farqli mehnat turlari bilan. Undan oldingi davrlarga qaraydigan bo'lsak, bir xil narsani qilishgan. Erkak ayolda farq bo'lmagan, birgalashib ovchilik, termachilik qilib yurishgan, poda-poda bo'lib. Lekin tarixda ma'lum bir nuqta bor. Tosh asri davrida shu nuqtadan keyin ayollar faqat bolaga qarash, umuman tug'ish funksiyalariga kattaroq e'tibor berish, yangi avlodni o'stirish, boqish, unga qarash, tarbiyalash, uy xo'jalikka qarash degan narsalarga ko'proq qaraydigan bo'lib qolgan. Erkaklar ovga chiqish juda ham xavfli bo'lgan o'sha so'nggi muzlik davrida paydo bo'lgan megafauna deyiladi. Yirik o'lchamli hayvonlar davri boshlanadi. U yirik o'lchamli hayvonlar davri muzlik davrining so'ngida o'sha mamontlar, g'or ungur ayiqlari, arslonlari, o'sha qilich tishli arslon deydi, qoplon deydi. Juda hammasi yirik-yirik, 3-4 metr balandlikda bo'lgan ular o'lchamlar. Shular bilan olishadigan, shularga ov qiladigan funksiyani bajarishga o'tib olgan erkaklar. Ayollar faqat
g'orlarda yashagan bo'lsa butun jamoa, shuni atrofidagi o'rmonlarda, butazorlarda yegulik terib-terib olib kelib kundalik bola chaqasiga qaraydigan bo'lib qolgan. Mana shunda tarixda insonlik rivojlanishida büyük bir adım hisoblanadi. Çünkü endilikda o'sha erkeklar bajaradigan vazifa xavfli bo'lgan. Erkeklarning yarmidan ko'pi qirilib ketgan. O kimisidir yem bo'lib ketgan, kimisidir chidamagan og'ir sharoitga jismoniy katta kuchni katta chidamlilikni talab qilgan ishni bajargan uchun. Agar ayollar ham shunga kirib ketganda edi, ayollar ham yo'q bo'lib ketar edi, nasl davom etish masalasi muammo bo'lib qolar edi, ko'paymas edi. O'sha davrda insonlarning jamoalari aslida juda ham oz bo'lgan. Butun dunyo bo'yicha 100 ming bo'lgan yo bo'lmagan. Hozir 7 milliarddan ortiq aholimiz. O'sha 100 ming o'sha butun Yevrosiyo, Afrika va Yevrosiyoda tarqalgan jamoalar. Jamoalarda mehnat taqsimoti vujudga kelyapti-da, ayollar funksiyasi ajrab chiqyapti-da. Shundan keyin rivojlanish boshlangan. Shunda tarixda arxeologik nuqtai nazardan ayol kishi tomonidan dastlabki bajarilgan ish bu terimchilikmi? Termachilik. To'g'ri, termachilik. Termachilikdan kelib chiqadigan keyingi iliq davr boshlanganda, muzlik davr tugagandan keyin termachilikni o'zidan o'zi mantiqiy davomi sifatida dehqonchilik kelib chiqyapti. Chunki demak, dehqonchilikka asosni ayollar solgan. Dehqonchilikka asosni ayollar solgan. U 100%. Chunki ayollar meva-cheva, urug', yer osti nimalari, sabzavotlari, yer ustidagi turli xil mevalarni, turli xil sabzavotlarni terib, yong'oqlarni terib, shular qaysinisini yeyish mumkin, qaysinisini mumkin emas. Oldin yovvoyi bo'lgan. Keyin o'sha o'zini yashagan joyida, chaylasi, chodiri atrofida yoki g'orining atrofida buni chiqindilar chiqqandan keyin shuni o'sib chiqqanini ko'rgan. Yana qayta o'sib chiqqanini keyingi yilda ko'rgandan keyin buni birinchi ayol kishi nima qilgan? Ijtimoiy taraqqiyotga ilk qadamda ayollarga ko'p taqayapmiz hozir. Shunaqa. Bu hozirgi kunda jahonning yirik ilmiy markazlarida ishlayotgan izlanuvchilar tomonidan tasdiqlanyapti. Ko'plab maqolalar chop etilyapti nufuzli jurnallarda shu haqda. Ya'ni ilk davrlar psixologiyasi, ilk davrlar sotsiologiyasi, o'sha davrda antropologik vaziyat va ayollar o'sha termachilikdan dehqonchilikka o'tish, ovchilik, chorvachilikka o'tish bo'lgan. Chorvachilikning, chorvadorlikning kelib chiqishi erkaklar qo'lida bo'lgan. Tushuntira oldim. Rayvulla aka, sizda ham qo'shimcha bo'lsa. Farhodbekning gaplariga qo'shimcha o'sha erkak va ayollar orasidagi o'sha kasb ayirma farqliligi nafaqat nimada mehnat qurollarida yoki mehnat turlarida balki tillarda ham aks etganda endi qaysi bir xalqlarda qadimiyroq davom yuz bergan bu voqealar ba'zilarda keyinroq shu ayollarning jamiyatdagi o'rnini ham shunga qarab ertaklariga yozma ma'lumotlariga ulardan yetib kelgan so'zlarga qarab ham aniqlasa bo'ladi masalan ayrim til oilalarda erkak va ayollarni bo'lish yo'q, ya'ni ayol jinsi, erkak jinsi deganlar yoki o'rta jins degan nima yo'q. Masalan, Oltoy xalqlari, turkiylar mansub, turkiy til o'sha bir tarmog'i deb hisoblanadigan Oltoy tilida yo'q, lekin ularga qo'shni hind Yevropa tillarining deyarli hammasida slavyan tillari, fors tillarida o'sha bilamiz bor. Bu hattoki somiy tillarda arab va yahudiylar bobolari tilida ham aniq malik malika deganda ajratilgan. Keyinchalik bizga o'zlashib bu so'zlar kirdi-yu, lekin har bir o degan nima so'zlarda ham birovni uchinchi shaxsni ifodalashda ham, ikkinchi shaxsni ifodalashda ham farqlarni bilamiz. Ko'pchilikka ma'lum. Lekin Oltoy xalqlarida bu narsa yo'q. Shunga qarab bizni o'sha turkiylarda umuman ular yashaydigan, ularga qarindosh bo'lgan Oltoy xalqlarida bu juda ayollarga munosabat boshqacharoq bo'lganligini ko'ramiz. Aslida butun dunyo xalqlarida shunaqa bo'lgan, lekin turli hudud, makon, zamon bilan bog'liq holda o'zgarishlar bo'lgan. Qaysi bir jamiyatlarda ancha-muncha taqiqlar, ancha-muncha kamsitishlar bo'lgan holatlarni ham kuzatamiz ayrim dinlarda, lekin
Türkiyelerin tarihini, bizim ajdodlarımız tarihini kuzatadigan bo'lsak, her qanday o'zining asl dinida bo'lsin, boshqa dinlarga o'tganda bo'lsin, ayollarga bo'lgan munosabat ancha iliq, ancha yaxshi bo'lganligini kuzatamiz-da, qarang. Agar turkiy xalqlardagi totemlarga e'tibor beradigan bo'lsa, unda qaysi obraz dastlabki ayol obraziga borib taqaladi? Masalan, ona bo'ri. Eng yaqqol nima turkiylarning o'sha ona bo'ri ikkita düşman tomonidan, yov tomonidan bütün xalq turkiylarning ajdodlari qurib tashlanadi-da xalq. İkkita bola botqoqlikka otib ketishadi yosh bolalarni, uni ona bo'ri topib olib, boqib, sut berib katta qiladi degan bu afsona ham turkiy xalqlarining miflarida, asotirlarida bor, balki Xitoy yildomalarida, boshqa tillardagi manbalarda, hatto arxeolog topilmalarda ham o'sha bolani emizayotgan bo'ri haykalchasini ko'p uchratamiz. Masalan, yaqindagina o'sha Samarqand janubidagi Darg'om kanalining bo'yidan topilgan Kafir qaladagi bir nechta ona bo'ri haykali, bola emizayotgan ona bo'ri haykallarini yoki muhrlarini topilishi bu juda qadimga ildizga ega ekanligini ko'rsatadi. Kofir qalada topilgan aynan katta yodgorlik bu yog'ochdan ishlangan yodgorlikda, ya'ni yaxlit pano edi. Siz aytayotgan materiallar nimadan iborat? Bular metallarga, nima qilib, mis materiallarga, keyin loy muhrlarga ham chizilgan bor. Bir joydan topilgan ikki siz aytib o'tgan boyagi tasvirlar ham. Yoningizda aynan xumori o'tiribdilar. Hozir kulolalar deb aytib o'tdik, ko'rsatuv boshlanishidan oldin, ya'ni kulol ayollar. Uni qanday ajratish mumkin? Balki kulolchilikda ham ilk qadamini ayollarga borib taqadingiz. Albatta, to'g'ri fikr etdingiz. Arxeologiyadagi eng muhim topilmalardan biri bo'lmish sopol buyumlarni yasalishi, ishlab chiqarishda ham ayollar eng birinchi qadamni tashlagan desek xato bo'lmaydi albatta. Chunki buni arxeologik topilmalar, arxeologik ekspeditsiyalar asosida aniqlangan. Masalan, ayollar ishlab chiqargan kulolchilik buyumlari va erkaklar tomonidan tayyorlangan kulolchilik buyumlari o'rtasidagi farqlar yaqqol sezilib turadi. Mana shu sezilgan farqlar bilan biz bu kulolchilik buyumlarini ayollar tomonidan, bunisini esa erkaklar tomonidan tayyorlanganligini aytib o'ta olamiz. Nima o'sha farq? Bu farqlar masalan tayyorlanish texnikasida kuzatiladi, xususan ayollar kulolalar tomonidan tayyorlangan sopol buyumlar qo'lda ishlanganligi uchun biroz dag'alroq va qo'polroq ko'rinishda namoyon bo'ladi va undagi naqshlar, o'yma tasvirlar to'liq yaqqol saqlangan bo'ladi. Erkaklar tomonidan tayyorlangan sopol buyumlarda esa naqshlar biroz parcha, ya'ni yarim holatda shaklda tayyorlanadi va erkaklar ko'proq charxda o'tishgani uchun ularda nozikroq, sifatliroq va sifatli tuproq lardan tayyorlashgan. Endi ayollarni sopol buyumlar ishlab chiqarish texnologiyasi ham o'ziga xos bir alohida yo'nalish, usul hisoblangan. Bunda mahalla yoki bo'lmasam butun bir qishloq aholisidagi ayollar to'planib yoki umuman guzar holatida yig'ilib olishgan va bir kulol, bitta kulolchilik mahsulotini bitta ayolning o'zi tayyorlagan. Erkaklarda bo'lsa, ular qo'ldan qo'l, ya'ni mehnat taqsimotiga bo'lingan. Qaysidir erkak asosni yaratgan bo'lsa, qaysidir erkak uni ushlagich qismi yoki suqiyadigan qismlarini tayyorlashgan. Ayollarda esa bitta kulolchilik buyumi bitta ayol tomonidan tayyorlangan. Ijtimoiy ehtiyoji nima bo'lgan ayollarni aynan kulolchilik bilan shug'ullanish uchun? Ijtimoiy ehtiyoj bu oila bo'lgan. Oila uchun, kundalik ehtiyojlar uchun mahsulot tayyorlashgan. Erkaklar esa asosan bozor uchun, eksport uchun mahsulot tayyorlashgan. Bundan tashqari yana sopol buyumlarni tayyorlashda, yasashda asosiy e'tibor bu tuproq hisoblanadi. Tuproqni qayerdan topish kerakligi xususida ham ko'plab ma'lumotlar saqlanib qolgan va bu ma'lumotlar asosan ana shu guruh ayollar orasidagi eng yosh ulug', shu kasb bo'yicha uzoq yillar davomida faoliyat ko'rsatgan ayollar
top yani ko'rsatib bergan bo'ladi va bular bir necha kilometr masofaga borib ana shu tuproqlarni olib kelishgan. Aynan o'sha joylar shu olib borgan ayol nom bilan atalganligi ham manbalarda qayd etilgan. Misol keltira olasiz. Masalan, Marvarid degan hudud bor, bu Tojikiston hududida va bu mana shu yirik nuroniy ayol Kulola nomiga qo'yilgan hudud desak bo'ladi. Kulola. Kulola. Demak, kulolchilikni aynan ayollar tomonidan kasbga aylantirilgan deb aytishga asosimiz bor. Aytishga asosimiz bor albatta. Boshlanishda agar qo'shimcha qiladigan bo'lsam, boshlanishda hamma narsa oilani ichida boshlanadi. O'sha aytganimdek, eng qadimda oilaning ichida ayollar bolalarga bolalarini boqayotgan paytda, uyda qolgan paytda ularga eng kerak ehtiyoji bo'lgan narsani o'zlari birinchi o'rinda yaratishadi. Erkaklar balki qurol yaratar, nayza, kamon, o'q uchlari, o'q, yoy yaratar, bolta, dubulg'a yaratar. Lekin ayollar bolasini boqish uchun bir idish bo'lmasdan iloji yo'q edi. İlk paytlarda idishlarda o'sha tabiiy sabzavotlarni tozalab turib, nimalarini po'stlog'idan yasaganligi haqida ma'lumotlar bor. Masalan, oshqovoq, tabiiy qovoq. Tabiiy qovoqni yarmiga bo'lib, ichini tozalasangiz, idish tayyor. To'g'rimi? Shunaqa idishlardan foydalangan, lekin u tez yo'q. Sinib ketadi, chirib ketadi, yomon holga kelib qoladi. Shuni o'zini, shunga o'xshashini keyin loydan yasashni boshlashgan. Loydan yasab, o'sha o'zlari yoqqan olovni yonida ushab, uni quritib olishgan. Undan keyin qizdirish, pishirish degan narsa chiqqanda, buni ayollar qilgan. Lekin keyinchalik rivojlanish kuchayib, tezlashib ketgandan keyin qishloqlar, shaharlar paydo bo'lgandan keyin bu narsani o'sha kulolchilik mahsulotlarini faqat oila ko'lamida emas, savdo sotiqqa, bundan foyda ko'rishga, katta miqdorda aholiga sotishga, buni ko'p miqdorda ishlab chiqarishga boshlanishi, kirib ketishi hamda bu yerda standartizatsiya, stilizatsiya degan nimalar, voqeliklar bor, o'sha bir xil narsani ishlab chiqarishdan boshlaydi. Unga erkaklar jalb qilingan. Erkaklar buni nima desa bo'ladi? Savdo olib olish sotish mahsulotiga aylangan, mahsulotga aylangan. Oldin oila ko'lamida bo'lgan narsa. Bu o'rinda yana aytish kerakki, oila masalasi shunchalik muhim masalaki, oila oldin oilaning o'zini tarixi bor, rivojlanish tarixi bor. Oldingi eng qadimgi davrlarga qarasak, hozirgi etnografik ma'lumotlar, antropologik ma'lumotlar oila bo'lmaganligi haqida gapiradi. Ya'ni to'da-to'da, poda-poda bo'lib yashaganligi to'g'risida ma'lumotlar bor, chiqyapti. Lekin yana o'sha tarixdan ma'lum nuqtasida oila paydo bo'lyapti. O'sha negiz oila. Negiz oila faqat er-xotin bo'lgan oila. Shu oila paydo bo'lyapti, eng negiz oila. Shunga qarab turib me'morchilik rivojlanyapti. Shunga qarab turib urf-odatlar rivojlanyapti. Shunga qarab turib oziq-ovqat madaniyati, kiyim-kechak madaniyati, odamlar o'rtasidagi muomala madaniyati rivojlanyapti va o'sha ko'chmanchilik, ko'chmanchi chorvadorlik va o'tiroq dehqonchilik bo'lib ikki yo'nalishda tarqab ketgandan keyin bir yo'nalish tanlagan aholi guruhi boshqasidan madaniyati farqlashib boryapti. Mana so'nggi tadqiqotlarimizda, mana institutimiz tomonidan olib borilgan mushtari va rahbari tomonidan masalan Farg'ona vodiysida, Namangan viloyatida o'sha oila munosabatlarini o'rganishda juda qiziq yangiliklar qo'lga kiritishgan bular. Marhamat. Rahmat.
Avvalo mana shu ayollarni zamonaviy kundek ko'rinishiga to'xtaladigan bo'lsak, bu feminizm atamasi bilan bog'liq. Feminizm atamasi o'zi 1970-yilda shakllangan bo'lsa, shu bilan dunyoda ayollarning jamiyatdagi o'rni, mavqei masalasida kurash boshlanadi va keyinchalik bu gender degan fanni vujudga keltirdi. Ko'pchilik gender deganda asosan erkak va ayol tengligi degan sal qisqa, sal noto'g'riroq fikrlarni tushunadi. Bu gender faqat ayol erkak tengligi emas. Aynan ayol va erkak xususiyatlari, xislatlari, o'ziga xos bo'lgan bir taraflarini o'rganadi. Va shu xususiyat xislatlarini birida ustun, birida kamligini ochib beradi va shu xususiyatlarni bir-birisiga hurmatni uyg'otish uchun bu fan rivojlandi. Faqat ayol va erkak teng yoki ayolni erkakka tenglashtirish uchun emas. Shu munosabat bilan biz o'sha antropologik tadqiqotlarimizni Namangan hududida o'tkazdik, 2021-yilda may-iyun oylarida. Bunda asosan jamiyatda va oilada ayollarning mavqei o'rni masalasida qiziqdik. Bu ko'proq hududiy taqsimlandi, ya'ni O'zbekiston hududida yashaganimiz bilan har bitta hudud, viloyatni shahari yoki qishloq hududi bilan ancha tafovutlar sezildi. Chunki ularning har bittasida ijtimoiylashuv ta'siri, urbanizatsiyaning ta'siri borligi uchun ularning dunyoqarashida ham juda katta o'zgarish borligini bildik. Misol uchun Namanganda 14 ta tuman bo'lsa, shundan asosan Chust tumani va Pop tumanlarida ayollarga nisbatan erkinlik borligini, nafaqat tashqi ko'rinishida, munosabatlarda, oila nikoh munosabatlarida ayolni ham o'rni, uni qanaqadir fikrlar ahamiyatli ekanligini ko'rgan bo'lsak, aynan Namangan shahrining o'zida o'tkazilgan tadqiqotimizda esa ayollarni ancha jamiyatda va oilada ahamiyati ancha pastligi ko'rinadi. Chunki cheklanganligi, chunki asosiy ustunlik erkak va erkakning xohish istaklari birinchi o'rindaligi ahamiyatli ko'rinadi. Buni biz so'rovnoma o'tkazdik respondentlarda. O'sha so'rovnomamiz natijasida aynan Namangan shahrida juda qiynaldik. Bitta uyga kirib, bitta ayolning suhbatini olishga, chunki o'sha uyga kirish uchun ham ular ruxsatni oldin uy egasi erkagidan ruxsat so'rashi kerak. U ruxsat bersa kirar. Kirgizadi, bo'lmasa yo'q. Endi kirgandan keyin ham hali ham ularda an'anaviy jamiyatda ko'p urflar saqlanib qolgan, ya'ni agar uyga erkak odam kirib kelsa, pardasi, hovlida pardasi bor ekan, parda tortib qo'yiladi. Faqat erkak kishi chiqib, o'sha erkak bilan muomala qiladi. Ayol kelsagina uydagi ayol chaqirilarki, unda ham oldin so'ralarkan, nima maqsadda, nima uchun keldi. Va o'shancha kirib, ularni suhbatini olishga ancha qiynaldik, lekin ancha o'zimizga ko'p xulosalarga ega bo'ldikki, hali ham mana bugungi kunda ancha erkinliklar, jamiyatda faol bo'lishga imkoniyatlar yaratilsa ham, bizda ba'zi an'anaviylik ustunligini va ko'proq erkaklarni o'zini ustunligi, ayollarni o'sha nimasi sal ikkinchi darajada ekanligini ko'rdik. Faqat bu hududiy hamma joyda deb ayta olmaymiz, chunki o'sha shahar va qishlog'iga, o'tdagi sotsializatsiya va urbanizatsiyaga bog'liq bo'ladi-da. Aynan Chust bilan Pop tumanida ayollarni ancha erkinroq harakat qilishga, balki hunarmandchilikni rivojlanishi ham ta'siri bordi. Chunki Pop va Chust tumanlarida do'ppisi yoki pichoqlari bilan ham mashhur bo'lgan hududlar hisoblanadi. Ya'ni u ayollarda ichki kosibchilik yoki uydagi hunarmandchilik turlari ham kuzatilganmikan? Men javob beradigan bo'lsam shu savolga. Unda emas, bu yerda boshqa narsa bor. Bu juda qiziq ma'lumot. Bular nima uchun Namangan viloyatini Pop va Chust tumanlarida ayollar ijtimoiy jihatdan imkoniyatlari erkinroq, yirik shahar bo'lgan Namanganda esa cheklanganroq deganda, bu yerda birinchi o'rinda iqtisodiyotdan kelib chiqish kerak. Iqtisodiyot shuni ko'rsatadiki, Namangan va Chust viloyat tumanlarini aksariyat hududlari bular dasht. Bular tog'oldi hududi va bu yerda dehqonchilik qadimdan birinchi o'rinda turmagan, xo'jalik jihatdan, iqtisodiy tarix jihatdan birinchi o'rinda turmagan hududlar. Bu yerda birinchi o'rinda
chorvadorlik turgan, ko'chmanchi chorvalar. Farg'ona vodiysidagi ko'plab ko'chmanchi chorvadorlarga tegishli arxeologik yodgorliklar ham xuddi aynan ana shu Pop tumanida joylashgan va Chust tumanida. O'sha ilk o'rta asrlardan boshlab, undan oldinroq ham boru, ilk o'rta asrlardan boshlab juda ham ko'plab yuzlab yodgorliklar bor, hammasi ko'chmanchi chorvadorlarga tegishli. Nimaga? Chunki hudud o'zi shunaqa. Hudud yirik shaharlar qurishga yo'l bermaydi, dehqonchilikni intensiv shaklda dehqonchilik qilishga yo'l bermaydi. Dehqonchilik kichik-kichik vohalarda rivojlangan. Endi Namangan tomonga kelsangiz, vodiyni sharqiga borsangiz, u yerda yirik dehqonchilik vohasi bor. U vohada joylashgan Namangan shahri va atrofda unga bog'liq bo'lgan butun qishloqlar va tumanlar tizimi bu yerda qadimdan ham dehqonchilik, ham urbanizatsiya yuqori darajada rivojlanishni boshlaydi. Aslida so'nggi o'rta asrlarda kuchayadi u yerda. Kuchaygandan keyin bu yerda shahar va dehqon qishloq bilan ovul, ya'ni dashtdagi ko'chmanchilarga oid maskanlarda oldin aytganimdek madaniyat farqlilashib ketadi. Bittasi muhofazachi, muhofazakar deyiladi. O'zini madaniyatini saqlovchi, konservativ holga keladi. Bunga ko'p boshqa omillar ham bor. Dehqonchilik, shaharsozlik, hunarmandchilik bilan birga islom dinini faktori ham bor. Dashtda vaziyat boshqacharoq. Dashtda urbanizatsiya yo'q, dehqonchilik yo'q, hunarmandchilik yo'q. Shu bilan birga islom dinining ham ta'siri kuchsizroq. Kuchsizroq. Shu ta'sir bo'lgan bo'lishi mumkin. Meni talqinlarim, tahlillarim noto'g'ri bo'lishi mumkin. Bu hozirgi ilk tahlil, bu tadqiqot o'zlari davom ettirishadi. Yana ko'ramiz qanaqa xulosalarga keladi. Ishlaringizda ham agar qo'shimcha fikr bo'lsa, shu xulosalarni davom ettirmoqchi edim. Ya'ni zamonaviy antropologiya nuqtai nazaridan biz o'zimiz hozircha taxminiy xulosalarga kelganmiz, hali yakunlamadik. Unga ko'ra bu ko'proq ta'lim bilan bog'liq. Masalan, Chust va Namangan hududi aholisi ayollarning erkinligini sababi oila turmush sharoitida o'g'il bola va qiz bolalarni ta'limi erkin. Xohlasa oliy ta'limda o'qishga imkoniyat beriladi va u tabiiyki oliy ta'lim dunyoviy ilmga ega bo'lgandan keyin dunyo qarashida ham ancha o'zgarish bo'ladi. Lekin aynan Namangan shahrida o'sha yosh qizlar bilan ham suhbat qurganimizda, ayniqsa 11-sinf, 10-sinf qizlarining suhbatini olganimizda, ular xohlaydi ta'limda o'sha oliy ta'limda o'qishni, qaysidir kasb sohani egallashni, lekin oilaviy muhit bunga yo'l qo'ymaydi. Bunga cheklovlar qo'ygan va ularda birinchi o'rinda shu oila, onalik, kelinlikka tayyorlanishar ekan 17-18 yoshdan birinchi e'tibor shunga qaratiladi. Rahmat. Endi hozir biz masalan dastlabki ibtidoiy jamoa davridan keyingi bosqichgacha bo'lgan jarayonlarni gaplashib o'tdik. Elatlarda paydo bo'lish jarayoni, mayli turkiy elat paydo bo'ldi bu yerda. Aynan bu yerda keyin ayollarni ijtimoiy mavqei, o'rni qay darajada edi? Keyin Xitoy yoki Yevropa, kunchiqar davlatlar bilan solishtirsak qanday farqlar ko'rinadi aynan ularda o'rnida? Juda to'g'ri savol. Endi turkiylarni eng ilk ajdodlari fanda ma'lum bo'lgan mana hunlar deb hisoblanadi. Miloddan oldingi 1000 yillikda o'sha davrda ularning ilk saltanati, undan oldingi skiflar ham bor. Skif, sak davlati, qabilalar uyushmasi, lekin ularni hali biz tili yoki etnik kelib chiqishini yaxshi bilmaymiz. Hali tortishmali. Ironiy deb qaraydi, slavyan deb qarashadi turkiy. Lekin eng aniqlangan turkiylarni bir ilk jamiyatlardan, siyosiy uyushmalardan biri hun saltanati. Ularda qarasak, o'sha bosh hukmdor Shanyuy deb Xitoy yilnomalarida keltiriladi, bu Yabg'u turkiychasi. Uning jamiyatdagi davlat boshqarishdagi eng ikkinchi darajada turadigan yoki uni o'rnini, vazifasini bajaradigan, u ovga ketganda yoki jangga ketganda o'rnida ish olib boradigan ayoli Yenchi deb uchraydi Xitoy yilnomalarida. Bu Epchi deb tiklanadi. Epchi degani hozirgi o'zbek tilida uychi, oila egasi. Asosan oiladan mas'ul bo'lgan shaxs ayollar. Hattoki mana Qoshqarining devon lug'ati turkini yoki Urxun bitiktoshlariga qarasak ham o'g'il degan so'z bugungi kunda faqat bizda o'g'il bolalarni tushun.
anglatadi. O'sha paytda o'g'il qizlar uchun ham umuman bola ma'nosini bildirgan. Bola sizni keyinchalik uchray boshladi. Undan oldin o'g'il qiz o'g'il yoki uru o'g'il, erkak o'g'il degan so'zlar ishlatiladi. O'sha bundan kelib chiqib yoki o'g'ush degan so'z bor. Bu ham oila, turkiy oilada biz aslida arabchadan oila so'zini olganmiz. Qadimgi turkchasi o'g'ush edi. Bu ham o'sha nasl, ko'paymoq, bola ma'nosidagi so'zda, shuni hamma so'z, ya'ni oila, farzand hammasi bir-biriga bog'lanib ketadi turkiy tilda. Endi biz o'sha qadimgi turk jamiyati, turk xoqonligini aynasi olib qarasak, butun hujjatlari, manbalar, yozma nimalari bor, ularni solishtirsak islom davridagi bilan yoki boshqa xristian turkiylarning hayoti bilan solishtirib ko'rsak, yoki bugungi turkiy xalqlarini yashash tarziga qarasak ham o'sha qadimgi turk an'analarining ta'sirini ko'ramiz. Masalan, Usmoniylar davlatida Yevropadan ko'plab elchilar kelgan, ularning eng diqqatini tortadigan narsa Istanbulda yashaydigan saroy atrofidagi ayollar ko'proq mana paranji darajasida bo'lmasa ham ozgina yuzini to'r bilan yopib yurishgan nomiga. Endi nima emas, lekin qishloqlarda ayollar erkaklar bilan teng ishlaydi, o'sha boqqa qaraydi, ekin ekishadi va yuzini yashirmaydi deydi-da o'sha elchilar. O'rta Osiyodan 1000 yil oldin ketgan turklarni u yoqda ham hali ham o'sha bu yerda qanday jamiyati bo'lsa, o'shanday davom ettirganligini hayratlanib yozadi. Turk xoqonligi davrida, undan keyingi turkiy ilk musulmon turk davlatlari davrida ham ayollarning yuzi yopmaganligi va jamiyatda faol ishtirok etganligini ko'rsatadigan ma'lumotlar ko'p. Buni ko'proq boshqa joydan kelgan fors, arab yoki yevropalik sayyohlar ko'p yozib qoldiradi. Hammaga ma'lum, masalan, Klaviho Amir Temur saroyiga kelgan paytdagi ayollarning o'rnini qanchalik ko'rsatib berganda. Endi men o'zim mutaxassisligim bo'lgan davr turk xoqonligi davrini bilamiz, mana xoqon va xotin davlatning bosh nimalari, boshqaruvchilari. Ular ham tangalarda o'zini aksini topyapti, ham hujjatlarda. Masalan, Baxtiriy hujjatlari degan Shimoliy Afg'onistondan topilgan yuzlab hujjatlar bor. Ularning bir 10-tasida aynan turk ayollari, malikalari bilan bog'liq hujjatlar keladi. O'sha Qutlug' Tapog'lug' Bilge Sevuk degan unvonlari bilan tilga olinadi malika, turk malikasi. U degani, ya'ni qutlug' hammaga ma'lum, baxt keltiradigan so'z. Va bilge degani dono, bulog'on. Sevuk degani sabuk degandan bilamiz. Sevikli degani, hozir o'zbek tilida sevikli. Demak, shu darajada chiroyli so'zlar, unvonlar berilgan ayollarga. Buni masalan, Kultigin Bitiktoshda ham Bilge Xoqon Kultigin haqida o'z inisi haqida gapirganda, inim Kultigin onam, ya'ni el bilge xotin qutiga er yigit bo'lib yetishdi deb yozadi. Ya'ni otamning yoki qarindoshlarining yoki bizning baxtimizga demayapti. Onam el bilge xotin. Ya'ni el bilasiz, qadimgi turkchada davlat, bilge davlatning donosi. Ya'ni el bilge xotin unvoni bilan kelyapti uni onasi va uni Umay ona bilan tenglashtiryapti. Umay ona qadimgi turklarda o'sha tangrichilik dinida bosh malikalardan yoki farishtalar deb ham nima qilinadi, ya'niki nima deydi, g'ayri tabiiy borliq, lekin baribir o'sha tangridan beriladigan qutbaraka, ko'p hokimiyat nimalarini Umay ona hukmdorga, xoqonga olib keladi degan tushuncha bor. Umay ona bu farishtalarga tenglashtiriladigan bir yoki ayol iloha hisoblanadi. Umay ona bilan bog'liq uni asosiy vazifasi bolalarni himoya qilish. Uni Umayqa topinsa o'g'il bo'lar degan, hatto nimada Qashqariyda maqol ham keltirilgan. Ya'ni Umay onaga sig'inilsa yoki hurmat bajo keltirilsa, albatta farzand o'g'il bo'ladi degan maqol ham bor. Shunga o'xshab, uni ikkinchi vazifasi jangchilarni himoya qilish. Jangchilarni jangda muvaffaqiyat, g'alaba qozonishi uchun, yutuqlari uchun Umay ona javobgar deb o'sha tangrichilik dinida nima qilingan. Yana qutbaraka keltirish, hosildorlik hammasi Umay onaning vazifasi deb tushunilgan. Ya'ni bu hozir kungacha Sibir 6 oylik g'ayrimuslim turkiy xalqlarda anchagina bu bilan bog'liq an'analar saqlanib qolgan. Hatto qirg'iz, qozoqlarda ham bor. Hatto 20-asrning boshlarida Toshkentdagi ayollarni jamiyatdagi o'rnini o'rgangan rus olimlari ayollar farzand tug'ilayotgan paytda doya ayollar Umayga sig'indim degan yoki Umayga topindim degan so'z bilan o'sha bolaning tug'ilishini yengillatishini
nima qilib umid qilib shu so'zni aytganligini yozib qoldiradi. Hozirgi kunda Umay onani o'rnini ko'proq islomiy sujet Anbar ona egallab ketgan, lekin bu bizga baribir o'sha begona emas. Ayrim shiyolarimizda hali ham Umay ona bilan bog'liq so'zlar yashab kelyapti. Masalan, siz o'rgangan shu turk qonligi davrida ayollarning imkoniyati cheklanmaganligini, masalan, Xitoy bilan yoki qo'shnimiz Eron xalqlari bilan solishtirsak, qanday farq seziladi? Bu birinchidan o'zim o'rganadigan o'sha tangalarda albatta Choshda, Buxoroda, Samarqandda, O'tirorda zarb qilingan, To'xoristonda, Termiz, Chag'onayonda, Dinov atroflarida zarb qilingan 5 xil tangada 6-8 asr tangalarida aynan turk qonunining hukmdorining yonida ayoli bor, tasviri bor. Hatto Samarqandda So'g'itda zarb qilingan tangalarning teskari tomonida xotin degan hukmdor bilan xotin degan so'z ham birga kelyapti. Bu isbotlasa ikkinchisi Xitoylik elchilar, Vizantiyalik elchilar, Ironlik elchilar ham ularni ko'proq hayratga tushirgani turk ayollarining o'sha jamiyatdagi erkinligi. Shunga albatta urg'u berib ketadi. Bu ham boshqaruvda erkinlik yo'qligi uchun bu yoqdagi erkinlikdan ayrilgan. Ya'ni ularda ba'zi nimalarda hokimiyatdan ayollar chetlashtirilgan bo'lishi mumkin. Ayrim hududlarda ayollar yopinib yurishi, mehnat kasb bilan shug'ullanish taqiqlanib, faqat oila bilan mashg'ul bo'lishi bo'lgan jamiyatlar bor. Turkiylarni o'rab turgan jamiyatda, lekin turkiylarda hattoki bu islom davrida ham bu anana anchagina davom etadi. Mana Misr mamluklari degan 500 yil yashagan, Misrni boshqargan turkiy sulola bor. Ularda arab muarrixlari hayron bo'lib yozadi. Bizning arab ayollar o'ranib yuradi, lekin turkiy ayollar deydi, otda ham, ko'chada ham o'zining nimalari bilan yuzi ochiq yurganligiga ko'p duch kelamiz va bular saroyda boshqaruvga nima qiladi, aralashadi. Shajarat tur degan hukmdor o'tdi ulardan. Shunga o'xshash yoki Hindistondagi turk mamlik davlatida ham ayollar bemalol xalqni oldiga chiqib murojaat qilganligi, boshqaruvda ishtirok etganligini ko'rsatadi. Shunga qarab biz turkiylarni jamiyatda, ya'ni islom diniga o'tganda ham baribir o'sha ayolga bo'lgan hurmat ancha muncha saqlanib qolgan deya olamizda. Qarang, bu mamluklar davriga bilamizki, mamluklar bu qullar qatlamidan hisoblanadi. Bu nafaqat turkiylar, balkim ijtimoiy kelib chiqishi nuqtai nazaridan ham hokimiyatga intilish bo'lgandir ayol hukmdorlarda. Endi bu masalan o'sha arab o'zi tuqqan farzandni hokimiyatga tezroq keltirish bu bilan bog'liq bo'lishi ham mumkin. Masalan, Shajarat tur o'zi aslida cho'ri ayolida va o'sha Dashti Qipchoqdan keltirilib, o'sha nimada sotilgan. Oldosada bozorlarda sotib olinib, bir muddat saroyda xizmat qilib, cho'ri bo'lib xizmat qilib yurgan ayolning hokimiyat tepasiga chiqib olishi va 3 hukmdor davrida hokimiyat nima qilib almashtirib, o'z o'rniga o'tirib olganligini manbalar nima qiladi, uni oxiri hayoti fojiali tugaydi, chunki u yerda ko'p fisq-fasodlar bo'lib, ayol hokimiyatni boshqarishi mumkin emas degan gaplar, noroziliklar bo'la boshlagandan keyin turkiy qo'shinlar bu yerda o'sha uni almashtirishga majbur bo'ladi. Lekin ulamolar uni minoradan otib yuborib, bir necha kun jasadi ko'chada qolib ketadi. Ya'ni bu manbalarda bor. Demak, uni biz o'sha oilada tug'ilib, bolasini hukmdor qilish uchun ham hokimiyatga intilgan degan mantiqli nima bor, lekin aynan noldan boshlab o'zini hayotini shu darajaga olib kelgan turkiy ayollar ham bor. Farhod aka, qo'shimcha bo'lsin. Bungami? Umuman Yevropa, Xitoy va turkiy ayollar. Bilamizki, Adamsning Musulmonski Renessans, ya'ni Musulmon Renessansi kitobida arab, fors va turk ayollarini ajratib bergan, xususan slavyan ayollari haqida ham gap boradi. To'g'ri. Bu narsa u qadimgi davrlarga borib taqaladi. Yozma manbaga qaraydigan bo'lsak, eng qadimgisi qaysi davrga borib taqaladi? Herodotda, eradan oldingi 5-chi asr. Tarixchi, tarixshunoslikning otasi. To'g'rimi? Tarix fanida. Herodotda skiflar haqida alohida kitobi bor. Shu yerda skiflarni ta'rif etayotganda, ya'ni Qora dengizning shimolidagi, Kaspiy dengizining shimolidagi va sharqidagi skif qavmlarini ta'rif etgan kitobida ularni ko'chmanchi chorvador qavm ekanligi, uylari yo'q ekanligi, chodirda yashashi, ot ustida tug'ilib, ot ustida o'lishi, endi unaqa bo'rttirilgan ma'lumotlar ham bor. Erkak ayol hammasi ot minishdi va ot ustida urushni
o'quyoydan foydalanishni bilishlar alohida ta'kidlanadi. Hamda shu yerda ayollarining ancha erkinligi haqida gapiriladi. Skif ayollarining erkinligi. Bundan tashqari bir necha qadimgi dunyodan rivoyatlar bor shu skif saklar haqida. Misol uchun hammamiz bilgan Masaget malikasi Tomaris. Tomaris shu o'g'lidan keyin o'zi boshqaradi, o'zini qavmini o'zi boshqaradi, hattoki chetdan kelgan yovlarga qarshi butun qo'shinni boshqaradi. Qo'shinni boshqarib muvaffaqiyatga erishadi. U shuning uchun rivoyatlarda bor. Endi u haqiqatan tarixiy shaxs bo'lganmi, bo'lmaganmi bu alohida masala, lekin O'rta Osiyo uchun shu obraz aynan Tomaris. Ha, undan keyin ham bor. Shu masala bu masala skiflarda umumiy olganda ayollar mavqei jamiyatda Yunon jamiyatidan ko'ra yuqoriroqligini ko'rsatadi. Hattoki mana qadimgi Yunon grek mifologiyasida o'sha sharqda deydi, joyini ham ko'rsatadi, joyi har xil lokalizatsiya qilinadi hozir. Kimdir Kavkaz deydi, kimdir Kavkaz shimollari deydi, kimdir hozirgi Turkiyani shimoli sharqi deydi. Amazon jamiyati bor deydi. Amazon jamiyati hamas ayollardan iborat jamiyat. U yerda erkak yo'q jamiyat. O'zlari o'zlarini boshqaradigan jamiyat haqida ma'lumotlar bor. Mifologiyasida, qadimgi grek mifologiyasida. Bu ham o'sha sharqdagi, shimoli sharqdagi qavmlarning ayollari shunchalik darajada ijtimoiy mavqe ustunki rivoyatlarga aylanib ketgan. Rivoyatlar rivoyat bo'lib ketgan darajasini ko'rish mumkin, shuni kuzatish mumkin. Keyingi davrlarga keladigan bo'lsak, tarixiy manbalarda turk sivilizatsiyasining ayollari, hattoki mana arablar O'rta Osiyoga bostirib kelayotgan paytda Buxoroni qo'shinlarini ko'tarib arablarga bir necha marta Buxoroni bermasdan bergandan keyin ham qaytarib olgan ayol malika haqida turk shohida. Undan keyin misol uchun ya'ni mavqei kuchli bo'lgan saroydagi malikalar onalar biz bilamiz, to'g'rimi? Mana Gavhar Shodbegim bor yoki Muhammad Xorazm shohning onasi bor, Turkan xotin. Qanchalik mavqei kuchliligi haqida gapirish mumkin. Ya'ni siyosat yurgizyapti, strategiya qilyapti u ayol. Undan keyingi davrlarga kelsak, borgan sari O'rta Osiyoda 17-18 asrlarda o'rtaga chiqqan kuchli chuqur iqtisodiy inqiroz. U inqirozning sabablari turlicha talqin qilinyapti. Ipak yo'lining vazifasini bajarmay qo'yganligi, chunki dengiz yo'llari ochilganligi Yevropadan Osiyoga. Shu jihatdan Ipak yo'li borgan sari mavqei tushib ketganligi, bu yerdan karvonlar o'tmay qo'yganligi uchun iqtisodiy inqiroz boshlanadi. Iqtisodiy inqiroz bilan birga turk jamiyatida, turkiy sivilizatsiyada, O'rta Osiyodagi turkiy sivilizatsiyada ayollarimizning mavqei tushib ketadi. Borgan sari tushib ketadi. Shunchalik darajada tushib ketadiki, buni bilamiz o'zimiz, 19 asr oxiridagi ko'plab real voqelikdan tushirilgan rasmlar bor, albomlar, kataloglar bor. Ayollar qanaqa mavqega egaliklari, ijtimoiy jihatdan qanchalik tushib ketganligi va bu masalani aslida islomiyatga bog'liq emasligini, bu masala johiliyat bilan bog'liqligini o'zimiz jadidlar birinchi bor ko'tarib chiqqanligi, ayollarga erkinlik berishlik bilan
Fakat biz cemiyatımızı rivojlantirib olamiz. Ularni kundalik hayotimizga, iqtisodiyotga, ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy hayotga jalb qilgandan keyingina to'laqonli rivojlana olamiz degan g'oyalar ko'tarib chiqqan jadidlarimiz orqali va bu g'oyalarni ilib olib o'zniki qilib ko'rsatgan sovet bolsheviklari va buni o'zimizga qaytarib o'zlarini loyihasi, ijtimoiy loyihasi deb ko'rsatganlari va masalan hujum degan jarayon, hujum degan dastur. U sovet lar qo'lida ishlab chiqilgan bir g'oya qilib ko'rsatiladi, lekin aslida undan ancha oldin bu g'oyani o'zimizni oydin, o'zimizni ziyoli, iqtidorli millatdoshlarimiz ko'tarib chiqqanligini ham bilamiz. Rahmat. Xumoraga savolim bor edi. Aynan shu kulolalarni mehnat buyumlarida e'tiqod, dinga oid ham qandaydir bir belgilarni kuzatganmisiz? Chunki bilamizki, jamiyatda ba'zi ayol kishi, mana Farhod aka ham aytib o'tdilar o'z so'zlarida, ko'proq e'tiqodga, dinga bo'lgan munosabatini biror bir buyumda, hozirgi kunda endi zamonaviy bu so'zanalarda yoki kim kechiladi yoki doppilada aks etgan, o'sha davrda qanday aks etgan? Albatta, har bir san'atda nimadir sohaning qaysidir bir jihati aks ettiriladi. Albatta, bu kulolchilik sohasida ham ayollar tomonidan turli xil naqshlarda bu ana shu davrning florasi, faunasi haqida yoki bo'lmasam hayvonlarning tasviri berilgan, qushlarning tasviri berilgan sopol parchalari ham arxeologik topilmalardan o'rganilgan. Mana shu kulolalar yoki kulol ayollar atamasi O'rta Osiyoning deyarli barcha hududida faqatgina Xorazm hududidan tashqari barcha hududlarda shunday atalgan. Nimaga Xorazmda shunday atalmagan degan savol tug'ilishi tabiiy. Chunki Xorazmda kulol yoki kalal degan so'z demak mavjud bo'lmagan. Shuning uchun ham u yerda xumbuschi ayollar degan atama paydo bo'lgan va mana shu atama kulol ayollarga nisbatan ishlatilgan. Ularni sopollarda pishirish texnologiyasida aytgandek quritishda ishlatishda ham alohida keyinchalik yirik yuqori cho'qqilarga erishgan va hatto 1825-yilda Dushanbeda bo'lgan yirik tarixchi olimlar arxeolog ana shu yerda sopol ayollar tomonidan tayyorlangan kulollarni o'z ko'zlari bilan ko'rishgan. Demak, hattoki mana shu ayol kulollar tomonidan tayyorlangan kulolchilik mahsulotlari chet ellarga ham, qo'shni hududlarga ham olib chiqilganligini dalolat beradi. Umay ona obrazlari ham uchraydimi ayollarda kulolalar tomonidan yasalgan idishlarda? Bu obraz menimcha hali men bu haqda ma'lumotim yo'q va men o'rgangan davrgacha hali bu obraz ko'zga tashlanmadi. Bolalar o'yinchoqlarichi? Asosan u davrda yuqorida aytib o'tdim, flora, fauna, hayvonlar tasviri, qushlar tasviri yoki bo'lmasam oddiy shu odam tasvirlari kabi naqshlar, belgilar uchraydi, tasvirlar uchraydi. Rahmat. Keyin mana amazonkalar haqida, tomaris haqida aytdingiz. Umuman ko'chmanchi ayollarimizni jang qilish qobiliyati. Umuman turkiy sulollarda yoki biror imperiyalarda maxsus ayollardan tuzilgan qo'shin yoki bir kichik hajmda bo'lsa ham bo'lganmi? Shu haqida ma'lumotlar bormi? Agar bizda. Men bilmayman. Endi aynan alohida bunaqa ma'lumotga to'g'risi duch kelmaganmiz. Lekin ularning ko'proq erkak va ayollar birday hujum qila oladi, birday otda o'q ota oladi degan alohida urg'u berganligini ko'ramiz. Yoki ayollar ham jangda ishtirok etadi degan, ya'ni ular alohida bir polk bo'lib qilinganligini oid ma'lumot deyarli yo'q. Faqat o'sha ularni ko'proq e'tiborini tortgani jamiyatda ayollarni masalan ko'proq masalan bolalar yoki oila bilan bog'liq ishlarda ayollarning
nisbatan yuqori bo'lganini ko'rsatadiki, masalan, turk xalqining asosiy urug'i bor. Ashina urug'i, Ashina turklari deydi. Ularda bilan bog'liq ta'yinnomalarda keltirilganda, bular 10 ta aka-uka nima bo'lgan edi? Hammasi deydi, bitta hukmdorning 10 ta xotini bo'lsa, hamma undan tug'ilgan bolalar onasining nimasi familiya qilib olardi dedi. Yoki 10 ta tur 10lik sistemasi bor qadimgi turklarda, o'sha harbiy bo'limlar 10 ta 10 tadan 10 boshi, 100 boshi 10 degan nima bo'ladi? Shunda ham nimaga e'tibor beriladi? Shu ashinalarning ham bir tomoni ona tomonidan ko'proq nima qilingan, keyin ayollarni urug'i alohida bir jang bo'linmasini tashkil qilganini ko'rsatadigan ma'lumot, ashinalarni bilan birgalikda hokimiyatni boshqargan ashida degan urug' bor. U xotin urug'ining vakillari bo'lgan. Ikkita urug' birlashib hokimiyat tuzgan o'sha nikoh qilinayotgan paytda sadoqat bilan ayol tomonining urug'i, kelinning tomoni bu davlatning xavfsizligi janglari mudofaasida teng qatnashadi va xiyonat qilmaydi degan nima bor. Mana shunaqa ma'lumotlar. Endi ularning hammasi ko'proq hukmron boshqaruvchi toifa bilan bog'liq. Tinglovchilarda savol tug'ilishi mumkin. Jamiyatdagi oddiy ayollar, oddiy oilalarda ayollarning roli qanaqa edi? Boya aytib o'tganimdek, elchilar ularni bog'chalarda, dalalarda ishlayotganligi haqida yozishgan endi. Xitoyliklar ko'proq o'sha ularni ham jamiyatda o'sha ayollarning anchagina cheklanganligini ko'ramiz-da, o'troq jamiyat, shahar jamiyati. Turklarda dedi, ikkita narsa o'z tortadi dedi. Bittasi yoshlar, o'smirlar dedi, to bo'y yetgungacha dedi. Erkak, o'g'il, qiz birgalashib top o'ynaydi dedi. Yaylovlarda, chayir nimalarda dedi, daraxtlar orasidagi yalangliklarda, o'tlar ustida charmni top nima terini to'ldirib ichiga qil tiqib dedi uchun. O'shan top o'ynaydi. Bugungi futbol bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin, lekin ibtidoiy boshlang'ich futbolni bir turida o'shanda erkak qizlar va o'g'il bolalar birga to'p o'ynaydi dedi. Shunga qarab, demak, ularda futzal bo'yicha ayollarimiz birinchi o'rindadir jahonda. Shu, demak, qanaqadir bejizga bo'lmayapti-da bizdagi chempionlar chiqishi ham demoqchi bo'lgan. Ikkinchisi, kelin istagani borishganda qiz tomon, ko'pincha qizning ota-onasi deydi, kimga tegish tegmasligini sovchilarga javob berishini o'zi hal qiladi dedi. Ko'pgina jamiyatlarda buni ota-ona hal qiladi, hattoki qizdan so'rab ham o'tirmaydi, bilamiz. Lekin turklarda shu ikki tomon kelishgandan keyin qizga qalin beradi bular dedi. Qalin o'sha paytda ham hatto Xoqon qizimni qalinsiz berdim deb maqtanadi. Ya'niki yoki bir joyda qalin bilan berganini maqtasa, bir joyda qalinsiz berdim, shunday berib yuboradigan katta kuchda edim degan nimada. Shunda keyin kuyov kelib bir oycha to'ylar nima to'y bo'lishdan oldin qizni uyida yashaydi, chodirida deydi-da. Bu o'sha hozirgi kunda bizga ichki kuyovday tuyulishi mumkin, lekin u yerda o'sha oilaga maqsad oila bilan til topish, kelinning oilasi bilan degan. Shu tomonlardan qarasak, umuman bu ilg'or bir ayol, umuman jamiyatda turkiylarning ayollarning o'rni ilg'or bo'lganligini ko'rsatadi. Zamonaviy jarayonlarga yuz tutsak-chi, hozirgi kunda shu Namanganda olib borgan tadqiqotlaringizda oila, umuman shu kelin yoki kuyov yoki sovchilik munosabatlari qanday kechmoqda? Zamonaviy jamiyatda aynan o'sha oilada hali ham bizda sovchilik saqlanib qolgan. Sovchilik bu alohida kasb sifatida ham qaraladi. Chunki sovchi butun bir oilani kelajagiga javobgar shaxs sifatida qaraladi va ular maxsus tayyorlangan ayollar tomonidan amalga oshiriladi asosan. Chunki ular o'sha yoshlari ham ulug'roq va o'sha gapga chechan ayollar qiz tomonini va o'g'il tomonini bir-birisiga to'g'ri yetkazib, to'ygacha bo'lgan jarayon asosan sovchilarning qo'lida bo'ladi. Va bu bugungi kunda hali ham an'anaviy jamiyatlarimizda saqlanib qolgan. Misol uchun Toshkent shahrida ham ustozim Rasul G'oziyev o'tkazgan tadqiqotlarida buni hali ham saqlanib qolinganligi, ahamiyati borligi ta'kidlangan. Namanganda ham bu narsa ko'zga ko'rindi va lekin bitta nimasi o'sha sovchilar borgan paytda rozilik alomati asosan ota-onaning o'zida bo'lgan. Qizda imkoniyat cheklangan bo'lgan. Ular ota-ona roziligi bo'lsa, keyin ruxsat beriladi.
Endi bunga sabab biz o'zi olimlar nimaga o'rganamiz zamonaviy davrni. Asosan muammoni o'rganamiz va unga yechim berishga harakat qilamiz. Asosiy muammo bizda gender stereotipligiga borib taqaladi. Ya'ni stereotiplar bu bilamizki, tamg'a, tasavvur, xayolimizdagi o'rnashib qolgan, qotib qolgan tasavvurlar. Bular o'sha gender, ya'ni o'g'il bola va qiz bola rivojlanishidagi bizani o'zbek mentalitetidan kelib chiqqan tasavvurlarimiz bor. Ya'ni o'g'il bola bunaqa bo'lishi kerak yoki qiz bola bunaqa shakllanishi kerak deydi. Bu masalada qiz bolada bizda ko'proq uy sharoitiga, shu oila parvarishi, farzand tarbiyasiga urg'u beriladi. O'g'il bolalarda erkinlik ko'proq, ya'ni ular o'sha kelajakda oilani ta'minotchi sifatida erkinlik ko'p beriladi. Lekin men o'zimni shaxsiy fikrim sifatida aytmoqchi edim. Asosiy e'tibor ayollarda mana shu ta'limda nimada erkinlik berishni xohlardim, chunki bola tarbiyasi ayol bilan bog'liq. Ayol qachon bolani tarbiya oladi? Faqat o'zida o'sha ta'limi bo'lsa, ya'ni o'zida o'sha bolani beradigan savoliga javobi bo'lsagina uni to'g'ri tarbiya oladi, tarbiya qila oladi. Buning uchun esa o'sha ayolga imkoniyat berish kerak, dunyoviy ilm olishni. Jamiyat har doim o'zi tarixdan ham ko'rsak bo'ladi, dunyoviy va diniy ilm teng bo'lsagina yuksaladi. Agar yoki bittasi ustun yoki bittasi keyin bo'lsa ham bu yuksalish bo'lmaydi. Buni misol tariqasida biz ko'rganmiz tarixda ham o'zimizning Renessans davrimiz 9-12 asrlar o'sha Ibn Sino, al-Buxoriy davrlari bu ham dunyoviy ilm yuksaldi. Uni asosi diniy ilm bilan birga qilishdi. Lekin aynan shu asrlarda aynan ayol mavqei yoki oila mavqei sal boshqacharoq bo'lgan. Ya'ni bu ko'proq ko'chmanchilik yoki kasb orqasidan yurish yoki bo'lmasa karvon bilan ketgan savdogar erkaklarni yillab uyda bo'lmasligi bilan bog'liq holatlari ham bo'lgan. Bizga ham ko'p murojaat qilinadi Ibn Sino yoki Beruniyning onalari yoki ayollari haqida gapirib berish to'g'risida. Bizda unday ma'lumotlar yo'q. Endi bu masala muhit, makon bilan bog'liqda. Masalan, Turkiylar sof o'zi ko'proq yashaydigan jamiyatlarda, shaharlarda boshqacharoq. Masalan, o'zingiz ham o'rgangansiz Mahmud Qashqariyning Divan lug'ati turk o'sha aynan Ibn Sinolardan biroz keyin yozilgan, lekin o'sha davr mahsuloti. Unda ayollar bilan bog'liq juda salbiy jihatlarni ko'rmaymiz. Hattoki o'sha dedem dedi bosh kiyim o'sha diadema toj kiyib yurishlari ayollarni o'sha bezaniq sifatida yoki upa ellik degan so'zlar bor, bugungi kunda ham o'zbek tilida faol ishlatiladigan so'zlar. Ayollarning bezanishi, kiyinishi bilan bog'liq ko'p so'zlarni keltiradi Mahmud Qashqari. Hattoki ayolni qanday rangda kiyim kiyishlarigacha e'tibor berib keltirgan, bilasizmi? Necha metr material sotib olishigacha. Lekin ba'zi juda ham radikal ba'zi jamiyatlarda kitoblarda ayollarga o'rin yoki kiyinishiga qanaqa zargar buyumlariga unaqa taqinchoqlari haqida gap ketmaydi-da. Lekin biz turkiy jamiyatda ko'proq baribir musulmonchilik davrida ham yuqoriroq bo'lganligini ko'raveramiz. Keyin qarang, ular bilan hatto keltirilgan maqollarda masalan qisroq bilan ko'ra nima yarishma, qiz bilan kurashma degan hattoki nima bor. Qiz bilan ham kurashgan ekan, demak qizlar erkaklar bilan kurashganligi ertaklarimizda, dostonlarimizda ham bor, o'sha Qashqariyda ham keltiriladi 1000 yil oldin, qarang. Keyin Boburnomada Bobur aytadi, turkona odat bilan dedi, bu 5-6 yoshimda dedi, amakisi Samarqandda uylanayotganda to'yga keladi. O'sha yuzini men ochdim deydi. O'sha bu anana ham o'sha turk hozirgi kunda ham mana shunaqa ananalarimiz bor. Yuz ochar deydi, bet ochar deydi, qozoqlarda ham shunaqa ananalar bor. Demak, bizning turkiy ananalarimizda unaqa gender masalasida juda ham bir qattiq taqiqlar deyarli ko'p ko'zga tashlanmaydi deya olamiz. Farhod aka, qo'shimcha qiladigan bo'lmasam, shuni ta'kidlash kerakki, umuman bir tarixchi sifatida insonlik biz bilgan Yevrosiyo qit'asidagi biz bilgan sivilizatsiyalardagi o'zimizniki va qo'shnilarda ovchilik va termachilikdan keyin dehqonchilik va chorvachilik paydo bo'lgan o'tishdan keyin uni neolit davri inqilobi deyiladi. O'sha inqilobdan keyin butun jamiyatlarda hammasida ijtimoiy tuzilishi patriarxal bo'ladi. Ya'ni ota urug'i tuzilishiga aylanadi.
Ondan oldin farqli bo'lgan bo'lishi mumkin. Ona urug'i boshqargan, yani matriarxat degan narsa bo'lgan bo'lishi mumkin, bo'lmagan bo'lgan joylar ham bor. Illo hamma joyda shu bosqichdan o'tildi degan narsa yo'q, lekin ayrim jamiyatlar matriarxatni ham boshdan kechirgan. Biroq sivilizatsiya davriga o'tganimizdan keyin bütün jamiyatlar patriarxal. Patriarxal deganda istesmi, istanismi, erkek kishi ustun jamiyatda. Biz faqat nimalar haqida gapiryapmiz? Biz o'troq va dehqonchilik va ko'chmanchi chorvachilik iqtisodiyotlarida o'sha patriarxal tuzum qanchalik darajada ayollarga erkinlik beryapti, bermayapti, shuni gapiryapmiz. Lekin umumiy olganda erkaklar boshqaryapti. Shuning uchun mana sizning savolingiz Biruniyning onasi haqida yoki singillar opalar haqida ma'lumot bormi deganda yo'q, bo'lishi ham mumkin emas. Chunki butun tarix erkaklar tomonidan yozilgan va erkaklar haqida yozilgan. Ko'proq. Ko'proq aksariyati va erkaklarni ko'zi bilan qarab yozilgan tarixga egamiz bugungi kunda. Biroq bugungi kunda eng zamonaviy ilg'or ilmiy markazlarda bu masalaga shu jihatdan qarashyapti. Gender jihatdan qarab o'rta asrlardagi butun qo'lga kiritilgan ma'lumotlar ham manbashunoslik ma'lumotlari. Acaba nima uchun bunga ishonishimiz kerak? Bu faqat jamiyatda 50% ayol bo'lsa 50% erkak. Bu faqat erkaklarni tushuntiryapti. Ayollar tushuntirmayapti. Jamiyatda yarmining hayoti haqida ma'lumotimiz yo'q degani. Biz butun bilgan tariximiz yarim. Ya'ni kamchiligi bor. Shu bilan birga etnografik ma'lumotlar 19-asrda butun dunyoga rivojlangan Yevropa mamlakatlaridan etnograflar borib, u yerdagi hayotni noma'lum qavm qabilalar ichida yashab, ular haqida yozib qoldirgan ilmiy asarlari ham erkaklar tomonidan erkaklar hayoti yozilgan. U ham yarim ma'lumot. Bugungi kunda fanda, antropologiyada yangi yo'nalishlar paydo bo'lyapti. Bu feminist yondashuvli yo'nalishlar. Masalan, gender arxeologiyasi yoki gender antropologiyasi. Gender arxeologiyasi qo'lga kiritilgan qazishmalar davomida qo'lga kiritilgan ma'lumotlardan erkak va ayolning o'rnini aniq ko'rsatib berishga intiladi. O'zbekistonda ham shunday jarayonlar boshlanganmi? Biz u hali boshlanmagan, lekin biz Milliy arxeologiya markazida hozir yirik bir loyiha bilan chiqqanmiz Innovatsiya vazirligiga, Innovatsiya rivojlanish vazirligiga gender masalalarini qadimdan bugungacha bo'lgan tarixiy jarayonlarni gender prizmasidan qarab turib, ayollarning o'rnini olib chiqishga, umuman o'rni qanaqa bo'lganligi haqida ma'lumotga ega bo'lishga qaratilgan loyihamiz. Endi ko'ramiz, moliyalashtiriladimi yo'qmi hali noaniq, biroq shuni u moliyalashtirilmasa boshqa joydan mablag'lar topishga harakat qilamiz, biroq shunday harakat bor. Ya'ni qo'lga kiritilgan tarixiy manbalardan o'sha davrda yashagan ayollarning turmushi, tarzi, yashash tarzi haqida ma'lumotni qo'lga kiritish. Shuning uchun mana yozma manbalar to'liq ma'lumot bermasligi, shundan alohida maqsadli ayollar haqida nimalar bor, biron joyda ismlari keltirilganmi, biron joyda masalan birorta buyuk odamning onasi yoki singlisi yoki opasi yoki xotini, turmush o'rtog'i haqida ma'lumot bormi, shular to'planadi. Rahmat. Endi shunga qo'shimcha ravishda haqiqatdan Farhodbek to'g'ri aytdi. Ko'proq o'sha nima patriarxal nuqtai nazardan qarab yozilgan. Ayrim istisnolar ham bor, balkim bu istisno emasdir ham, chunki o'sha muhiti bilan ham bog'liqdir. Boburnomada to'liq o'qib chiqsangiz, ayollarni har bir qarindosh urug'larini, kinoyalar, yangalari, palonchi amakisini, xotini palonchi
hammasini ismini, otasi kim, kelib chiqishi qanaqa, xarakteri qanaqa, qanday munosabatda bo'ldi, shu jihatlarni ham yozgan. Juda ham alohida yoki Gulbadan begim Humoyun nomasini o'qisangiz ham, ayollarni u endi o'z ayol bo'lganligi uchun balki shunday yondashgandir. Lekin xuddi nimasi bobosi Boburga o'xshab, aynan ayollarga bir hurmat bilan alohida bir nimalar bor. Keyin o'sha paytda mana 3ta O'zbek xonligini olib qaraylik. Boya Farhodbek jadidlar davrigacha bir tushish, tushkunlik davri bo'ldi dedi. To'g'ri, lekin Qo'qon xonligini qarasak, Qo'qon xonligida nechtalab o'nlab ayol shoirlar, yetishib adibalar yetishib chiqdi. Nodira begim, Anbar Otim falon bilamiz. Voysiz, voysiz. Xuddi o'sha paytda Buxoroda boshqacha vaziyat boshlandi. Qaysi bir tuzumda, hokimiyatda, davlatda, sulolada odamlarning jamiyati mafkurasi qanaqaligiga bog'liqdi. Qo'qon xonligi bilamiz, asosan o'sha Yettisuv, Farg'ona vodiysi, Sharqiy Turkiston butun dasht bilan aloqasini uzmagan, o'sha dasht hududda musulmonchilik paytida ham ayollarning mavqei yuqori, qozoq qirg'izlarda ayniqsa juda ham ko'p kuzatiladi. Ularda umuman ayollar gender masalasida muammo bo'lmagan ham hatto. Mana shu jamiyatda bo'lganligimi yoki Qo'qon xonlarining alohida siyosatimi birdan birga o'zidan o'zi turkiy ayollarni, o'zbek ayollarini adiblar yetishib chiqa boshlayapti. Qarang. Bu 18-19 asrlar. Shu demakki bu makon, zamon, hudud mafkura bilan bog'liq tomonlari bor ekan buni. Rahmat. Agar qo'shimchalar bo'lsa, qizilda. Shu zamonaviy davr bilan xos xuddi ularning gapiga to'xtaladigan bo'lsak, makon bo'yicha biz 2013 yilda Xorazm hududida o'tkazgan tadqiqotimiz natijasini aytib o'tadigan bo'lsak, unda ayollarning erkinligi va farovonligi qanday qaraysiz degan savol bilan respondentlarga murojaat qilganmiz. Murojaatimizning aksariyati o'sha ayollarning erkinligini ko'proq ayollar xohlaydi. Nima maqsadda xohlaysiz degan murojaatda asosan oila farovonligini nazarda tutishsa, erkaklarimizning aksariyati buni chegaralashni xohlaydi. Me'yor qaysidir aksariyati beramiz, mayli me'yor bo'lsin, imkoniyat bersin, erkinlik, farovonlik bo'lsa, faqat bu chegaralangan bo'lsin deydi. Buni aksariyat ayollarimiz ham ta'kidlaydi. Bundan ko'rinib turibdiki, ayollarimizni o'zi bugungi kunda hali bo'layotgan o'zgarishga tayyor emas. Bu o'sha yuqorida aytganimdek, stereotiplar bilan qolganligi bilan bog'liq. Va buning uchun biz o'sha ularga hozir kundagi o'zgarishlar, zamonaviy nimalarni o'sha etnik psixologik jihatda ularga tushuntirishlar olib borsak, balkim kelajakda ularni o'sha farovonlikka, erkinlikka bo'lgan munosabati o'zgaradi. Mushtariy, qarang, siz har bir hududga borganda bir xil savol beriladi. Ya'ni so'rovnomada bir xil savol beriladi. U hududga qarab o'zgarmaydi, lekin javoblar hududga qarab har xil bo'ladi. Shuni taqqoslaganda, qaysi hududda ayollarning erkinligi ko'proq deb o'ylaysiz? Tadqiqotchi sifatida. Tadqiqot sifatida o'sha aytganimizdek, hududni joylashishi, shahar hududimi, qishloq hududimi, ko'proq ijtimoiylashuvda ayolning mavqei qay darajada, boya aytganlaringiz, hozir patriarxat jamiyatda yashaganimiz bilan bugungi kunda jamiyatda ayolning mavqei moddiy ta'minot bilan taqaladi. Ya'ni oilaning moddiy ta'minoti kim bo'lsa, tabiiyki oilada mavqei o'shaniki bo'ladi. Aksariyat oilalarda ko'ramiz, moddiy ta'minot ko'proq ayolga bog'liq bo'lib qolgan va shunaqa jamiyatlarda bab dunyoqarash boshqacha va ularning javoblari boshqacha chiqadi. Qaysidir jamiyat oilalarda esa patriarxat hukm ustun va ustunlikni ham chegarasi bor. Qaysidirlarda patriarxat o'rta me'yorda bo'lsa, qaysidir oilalarda bu juda ustun bo'ladi. Bunda ayollarning mavqei va ularning fikri bildirishi chegaralangan. Shundan kelib chiqib ularda tafovut har xil, lekin etnopsixologiyaning mohiyati bu millat ruhiyati bo'lgani uchun baribir o'zbekka xos umumiy belgi bo'ladi hammasida. Bu mentalitet bilan bog'liq bo'ladi. Bola tarbiyasida ta'sir qanday bo'ladi? Ayollarning erkinligiga. Ayollarning erkinligi bola tarbiyasida buni ya'ni ta'lim tizimiga qanday ta'sir qiladi? Bu ijobiy deb qarayman. Endi aynan o'zim ayol bo'lganim uchun emas, bu o'sha davr davomida sinalgan. Tadqiqotlaringiz davomida sinalgan. Chunki ayol o'sha bo'layotgan jarayonlar, fandagi o'zgarishlar, mana maktabga bola boradi yoki bog'chaga boradi, unda bo'layotgan savollar, har bitta o'zgarishlardan oldin ayol o'zi bilishi kerak.
Bizde de mana ayollarimiz aksariyati oila, ish, uy yumush bilan bo'lgani uchun ham bolani o'sha asosiy tarbiya 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bola 70% shakllanadi. Kelajakda qanaqa inson bo'lish. O'sha jarayonda bizani ayollarimiz tashab qo'yadi. Chunki asosiy e'tibor uy yumushi, xo'jalik ishlarini birinchi o'ringa qo'ygani uchun bolani eng qiziq davri, savollari ko'p bo'lgan davri javobsiz qoladi. Bizda faqat mumkin emas, tema yo'q. Nimaga mumkin emasligini, nima uchun ishla qilinmasligini tushuntirish yo'q. Tushuntirish uchun ayolni o'zi tasavvur bo'lishi kerak. Uni tushuntirganda ham bola tiliga mos, o'sha dunyo qarashdan kelib chiqib tushuntirilishi kerak. O'shaning uchun asosiy e'tibor mana shu 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda ayollardan shu so'rardik, savollarni javobsiz qoldirmasligini va asosiy e'tiborni o'sha davrga qaratishni. Chunki o'smirlik davrida keyin muammolar kelib chiqadi, ana uni keyin yechimini topish murakkabroq bo'ladi. Rahmat. Vaqtdan jadidlar jarayonigacha bo'lgan vaqtda gaplashdik. Umuman xunlardan olib shu so'nggi davrlargacha umuman taqaladigan bo'lsak, ma'lum hududlarda ayrim vaqtlarda shu ayollarga imkoniyatlar berilgan, ayrim davrlarda cheklangan. Endi umumiy savolda shu ayollarga berilgan imkoniyat o'sha vaqtda jamiyatga nimalarni berdi? O'sha erkinlik, o'sha ayollarning imkoniyati tufayli jamiyat nimalarga erishdi? Yoki cheklangan vaqtda aksincha nimalar yo'qotildi? Endi ayollarga imkoniyatlar bergan jamiyatlar va davrlarda iqtisodiy ko'tarilish bo'ldi. Nimaga? Chunki ayollarga imkoniyat berilganda birinchi o'rinda ular ta'limga ega bo'ladi. Ular ma'lumotga ega bo'ladi. Ma'lumotli ayol mana hozirgina mushtari aytib o'tgandek, ma'lumotli ayolning tarbiya qilgan bolasi sifatli tarbiya olgan bola bo'ladi. Nafaqat bilim jihatidan, nafaqat tushuncha jihatidan, balki sog'liq jihatidan. Uni masalan kasal bo'lib qolsa, qanday qilib davolashni o'qimishli ayol yaxshiroq biladi. Qachon buni qaysi doktorga, qaysi shifokorga oborishdi? Oborish kerakmi yoki arzimaydigan narsami? Chiniqtirishdi bolani. Suvni har doim buni asrab, avaylab, terlatib issiq kiyimlari kiyintirib o'tirmas-ku, balki tushunadigan ayol kerak bo'lsa sovuq joylarga ham olib boradi, sovuq suvda ham yuvadi, yuvintiradi yoki og'ir mehnat qildiradi, jismoniy jihatdan chiniqtiradi. Uni qilish uchun ma'lumot bo'lishi kerak. Ma'lumot bo'lishi uchun jamiyatda ayolga o'sha ma'lumotni olish uchun erkinlik bo'lishi kerak. Konstitutsiya jihatdan, diniy jihatdan, umuman rivojlanish jihatdan huquqi bor. Faqat uyda jamiyat jihatidan taqiqlab qo'yilgan bo'lishi mumkin. Taqiqlab qo'ygan huquqlari cheklanib qolgan ayollar hech narsani bilmasdan tarbiyalaydi bolani. U tarbiyalangan bola, siz endi buni yirik jamiyat ko'lamida ko'ring, bir davlat ko'lamida. Qanday odamlar tarbiyalanib kelyapti, kimlarning qo'lida hokimiyat qolyapti, kimlarning qo'lida iqtisodiyot, kimlar qo'lida qo'shin qolyapti, kimlarning qo'lida davlatning umuman xalqning rivojlanish strategiyasi qolyapti. Shu jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, savolingizga javob, qachonki ayol kishiga erkinlik berilsa, o'zini eng oddiy huquqlariga ega bo'lishga, meditsina, masalan, tibbiy ko'rikdan o'tishga erkin bo'lsa, yoki ta'lim olishga erkin bo'lsa, ishlashga, o'zi istagan kasbga ega bo'lishga erkin bo'lsa, harakat erkinligi, fikr erkinligi, so'z erkinligi berilsa, unday ayollar jamiyatda sifatliroq nasl yetishtirar ekan. Keyingi avlod sifatliroq bo'lar ekan. Shuning uchun qachon olib qo'yilgan bo'lsa qo'lidan ayol kishini bunday erkinliklari, shunda jamiyat tushkunlikka tushgan. Aybullaga qo'shimcha bo'lsa kerak. Endi to'g'ri aytayaptilar, bu kishi o'zimiz hammamiz ko'rib bilib turibmiz. Masalan, kinolardan ham ko'ramiz, xabarlardan ham o'qiymiz, kitoblardan ham o'qiymiz. Dunyoning qaysi millati, qaysi davlati yuksak rivojlangan bo'lsa, taraqqiy etgan bo'lsa,
farovon yashayotgan bo'lsa, o'sha davlatda ayollarning mavqeyi yuqori bo'lganligi. Ya'ni erkak ayol ayrimi yo'qligini, kasb bo'lsin, davlat boshqaruv, hokimiyat, hukumat bo'lsin, deputatlik bo'lsin, hamma mana ayniqsa shimol Yevropaning shimoliy qismlari, Finlandiya, Shvetsariya, Shvetsiya, Daniya davlatlarida, Belgiya ayollar ancha yuqori nimaga erishib ketdi. Hatto ulardan prezidentlar, bosh vazirlar chiqyapti-da. Shu tomondan qarab, ular eng rivojlangan, eng oyligi yuqori davlatlar, hamma borib yashashni orzu qiladigan erkin jamiyatlar. Bunda bundan 100 yil oldin turkiyalik bir jadid ma'rifatparvar odam aytganki, kishi shunaqa yozilgan edi, ismini hozir eslay olmayapman. Shunaqa deydi, qaysiki millatning, qaysiki davlatning, qaysiki jamiyatning rivojlangan yoki aksinchaligi ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz, o'sha jamiyatdagi, o'sha davlatdagi ayollarning mavqeyiga qarang degan. Qaysiki davlatda ayollar teng huquqli, yaxshi bo'lsa, turmush darajasi o'shalar yuksalishda davom etyapti deb 100 yil oldin aytgan edi. Hozir kunda ham mana shu holatni kuzatyapmiz. Rahmat. Keyin biz hozir bitta qiziq jarayonda umumiy turkiy ayollarda tarixiga qaraganda taqqosladik Eron bilan, Xitoy bilan, uyoq bilan va ancha imkoniyatlar erkin ekanligi haqida hayratlanib gapirdik. Bugungi jarayonga kelganda u yoqqa almashib ketdi. Bizdagi burilish nima sababdan va qaysi davrda bo'ldi? Endi buning sabablari juda ham ko'p. Iqtisodiy sabablar asosan o'sha jamiyatlardagi iqtisodiy mana o'sha Buyuk Ipak yo'lining almashib qolishi, o'sha manzillarining. Bilamiz, Buyuk Ipak yo'lining katta ko'p qismi yo'nalishi Turkiy dunyodan o'tar edi. Uzoq Sharqdan boshlab to Qora dengizgacha bo'lgan yo'nalishni olib qaraymizmi yoki Xitoyning janubidan boshlab Hindiston, Irondan o'tadigan qismida qaraymizmi, o'sha Turkiy hukmdorlar qo'lida edi. Iqtisodiy nima kelardi? Keyinchalik vaziyat o'zgardi. Keyin boshqa tomoni bu mafkuraviy ta'sirlari ham bor buni. Boshqa ta'sirlar ko'p, lekin biz baribir unchalik afsuslanmasak bo'ladigan jihatlarimiz, shonli tariximiz bor va shonli tariximizda ayollarning o'zining o'rni bor. Biz hozir bu yerda bir 10 tachasini sanab o'tyapmiz. Qancha har bir sulola davrida o'zining turkon xotinlari bor. Biz hozir turkon xotinni ko'proq salbiy obraz sifatida ko'rib qolganmiz. Lekin aslida davlatning rivojlanishida juda ham katta roli bo'lgan, masalan, saljuqiylarda turkon xotinlarining roli juda yuqori. Yoki Qora Xitoylar turk mo'g'ul davlati, unda ham 7 ta hukmdor o'tsa, 4 tasi ayol. Va yoki Oltin O'rda o'sha turk mo'g'ul davlatida ham Yevropaga hali Yevropada ham ayollarning mavqeyi juda ham yomon ahvol paytda bo'lgan paytda mo'g'ul turk ayollaridan hukmdorlari haqida ularga gaplar yetib boradi. Ular andoza o'lchovini o'rnak bizni o'sha Dashti Qipchoq orqali, Sharqiy Yevropa orqali turkiy xalqlardan anchagina erkinlikni o'rgangan degan fikrlar bor. Menimcha bu fikrlar ancha to'g'ri. Zamonaviy bitta misol keltiraman. Yaqinda shu 1-sentabr kuni Brussel shahrida aynan o'zbekistonlik ayol Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetini ilmiy innovatsiyalar bo'yicha prorektori Gulnoz Ismoilova Yevropa xalqaro ayollar yetakchiligi mukofotini oldilar va bu O'zbekistonga ilk berilgan mukofot hisoblanadi. Bu bilan nima demoqchimanki, yaqinda 2018-yildan boshlab aynan gender tenglik degan tushuncha kiritildi va gender tenglikka oid ham qonun ishlab chiqarilib, qonunni tasdiqi ham bo'ldi. Shu jihatdan ham O'zbekiston aynan shonli tarixidan shonli kelajagiga qarab yo'l bosmoqda va biz qabul qilayotgan qonunlarimizning ilk mevalari ham o'z Yevropa ittifoqi tomonidan qayd etib borilmoqda. O'ylaymizki, shu jamiyatda ham boshqa ayollar ham Gulnoz opa singari bunday mukofotlarni olishga intilishadi va olishadi ham. Umuman endi boyagi ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt nihoyasiga yetyapti va biz aytayotgan bir farovon jamiyatga, ayollari erkin bo'ladigan jamiyatga erishish uchun hozir biz harakat qilyapmiz o'sha bosqichga yetishga. Lekin bundan oldin nimalar qilish kerak, qanday muammolarni hal qilish kerak, umumiy shu haqdagi va boshqa bugungi mavzumizga bog'liq xulosaviy fikrlarga o'tamiz. Marhamat. Antropologik tadqiqotlar ko'paytirish kerak. Birinchi o'rinda shu gender masalalariga qaratilgan izlanishlar keng ko'lamda olib borish kerak. Mana endigina bitta Namangan viloyatida olib o'tilgan bu qilingan olib borilgan izlanishlar har bir viloyatda, har bir tumanda qilinib, muammolari olib chiqilish kerak. Keyin muammolari keng
umum halk muhokamaga qo'yilish kerak da. İlmi mutaxassislar tomonidan tavsiyalar ishlab chiqilish kerak. Bu tavsiyalar mutaxassislar, olimlar tomonidan ishlab chiqarilgan tavsiyalar siyosiy qaror qiluvchilar qo'liga yetib borish kerak. Qaror qiluvchilar tuman ko'lami bo'lsin, viloyat ko'lami bo'lsin, davlat ko'lami bo'lsin, bunga e'tibor bergan holda bu masalani barcha masalalarga singdirish kerak. Gender masalani boshqa barcha masalalarga singdirish. Bizning vaziyatimiz, men G'aybullabek aytgandek, aslida juda ham yomon emas. Biz Pokiston yoki Erondan farqimiz katta bu masalada. Saudi Arabistonidan yaqindagina ayollarga mashina minishga ruxsat berildi. Masalan, Saudi Arabistonida bizda unaqa diskriminatsiya yo'q ayollarga nisbatan, faqat bu narsani singdirib borish kerak. Iqtisodiyotning, xalq xo'jaligining barcha jabhalariga singdirib, shu masalani eng dolzarb masalaga aylantirish kerak. Eng dolzarb masalani kun tartibiga ko'tarib chiqish kerak. Undan keyin hal qilinish yo'llari topiladi. Men shuna deb o'ylayman. Marhamat. Fikrim bildiradigan bo'lsam, asosiy muammo shu eski stereotiplardan qutulishimiz, ya'ni zamonaviy yangi fan dunyo bilan bog'liq holda oldin bor narsalarni endi bugun kunga to'g'ri kelmasligini asoslab va undan voz kechib, yangilarini qabul qilishga o'rgatish aholini. Buning uchun ko'proq ular bilan o'sha suhbatlar, jamoat nimalari o'tkazilishi kerak. Tushuntirish ishlari. Shunda ancha maqsadga erishsak bo'ladi. Xumora, marhamat. Ayollarga berilayotgan imkoniyatlar albatta san'atda va sanoatda o'zini ifodasini bermay qolmayapti. Buni biz hozirgi zamonamiz bilan ham ko'rib turibmiz. Shuning uchun ham hunarmand ayollarga va mana shu hunarmandchilikning turli sohalari bilan rivojlanayotgan ayollarga keng shart-sharoitlar yaratib berish kerak. Chunki mana shu shart-sharoit yaxshi yaratilsa, ayollar zavq-shavq bilan ishlashadi, mana shu o'z oilalarini boqishadi va daromad ham ko'payadi. Shuning uchun ham yaxshi sharoit yaratish kerak degan taklifni bildiraman. Fikrimcha, albatta targ'ibot, tashviqot ishlarini baribir olib borish kerak. Mana shu ayollar, umuman Turkiy ayollar mavzusida yoki umuman O'zbekiston hududidagi davlatchilik tarixidagi, tariximizdagi ayollarning mavqeiga bag'ishlangan, o'rniga bag'ishlangan kitoblar, albomlar, ensiklopediyalar yaratish kerak. Shundagina biz o'sha bizning jamiyatimizda qadimdan ayollarning qadrlanganligi, o'z o'rni borligini isbotlab bera olishimiz kerak. Men bir narsadan qo'rqaman, mana hozir hammamizga yashir sir emas, bir tomondan o'sha ochiq jamiyatlar ayollarni tenglashib ketayotgan bir davrda yashayapmiz, bir tomondan ayollarga ko'plab taqiqlar qo'yilayotgan ba'zi jamiyatlar bor. Ba'zi davlatlar, qo'shni davlatlarda shunaqa harakatlar bo'lyapti. Ayollarning ishlashi, o'qishi, davlat boshqaruvida ishtiroklar anchagina taqiqlanyapti. Taqiqlar yoki shunga nimalar to'siqlar qo'yilyapti-da. Biz faqatgina o'sha tariximizda ham ilg'or bo'lganligi va bizning jamiyatimiz kelajakda ham ayollarni qo'riqlaydigan bir jamiyat sari intilishimiz kerakligini targ'ib, tashqib qilib borishimiz kerak degan fikrdaman. Rahmat. Bugungi mavzuni ochib berish uchun va kelgusi yana mavzularga zamin yaratganingiz uchun rahmat. Chunki ayollar umuman Turkiya ayollarining mavqei haqiqatan baland bo'lgan va bundan keyin ham bo'ladi degan umid bilan ushbu mavzuga qo'l urgan edik. Bugungi tashrif uchun rahmat. Xush kelibsizlar. Ko'rsatuvimizga tashriflaringiz uchun kishini xursand qiladigani mana ilm yo'lida harakat qilayotgan ayollarimiz bor va qolganlarni ham o'zlari kabi ziyoli, ilmli bo'lishini istaydigan harakatlaringiz bo'lyapti. Barchangizga minnatdorchilik bildiramiz. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ham kutib qolamiz. Yana bir bor xush kelibsizlar. Bugungi mavzumizda studiyamizga tashrif buyurgan mutaxassislarimiz o'zlari o'qigan, o'rgangan manbalar asosida baholi qudrat ochib berishga harakat qilishdi. Agar sizlarda ham O'zbekiston tarixiga doir yangi ma'lumotlar bo'lsa, hamkorlik qilishga tayyormiz. Ayollari ilmli bo'lgan yurt qudratli bo'ladi. Zero ular kelajakni yaratguvchi avlodni dunyoga keltiradi va voyaga yetkazadi.
Doğru aytasız. Qaysi ki jamiyat ayollarga shu nuqtai nazar bilan boqqan bo'lsa taraqqiy etgan. Aksincha bo'lsa johillik botqog'iga botib boravergan. Biz ham yurtimizda ana shunday ayollar ko'payish istagidamiz. Zero tarixiy savol ko'rsatuv tarixiy haqiqatlar jarchisi. Omon bo'ling. Ko'rishguncha.